Shunaqa chiroyli manzara, deyarli juda ko'pchilik odam yoshligiga qaytadi. Buni qaranglar, onam tandirga issiq non yopyapti. Nonni qaranglar chiroyligini, onajon, hormang. Qarayman chiroyligini. Kulcha ham yopibsizmi menga? Ha, qaranglar, chiroyli kulchacha ham yopibdi. Nonni qaranglar. Ey onajon, umringizdan baraka toping, iloyim. Ey, kecha kommentariyamga rosa ko'p qizlar yozib yuboribdi. Onamni sigir soqqan videosini qo'ysam, nima, kelin olib kelsang, kelin qullik qiladi. Yo'q, gap qullikda emas, bu ham bir baxt, buni zavqi ham boshqacha. Bunaqa hayotda ham qadrlash kerak, bu hammada ham yo'q. Shaharda million dollarlik kvartirada zo'r sharoitda yashaganingdan buni ham gashti boshqacha. Buni qaranglar, bu nonni chiroyligini. Hozir pishadi, uzib olasizmi, ona, buni? Hozir onam uzib oladi nonni. Qarang. Onam yopgan issiq nonlarni eslab, do'stu qadrdonlarni sog'indimda o'sha onlarni, yoshligimga qaytgim keladi.